Assalomu alaykum. Turk taomlari kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan gulkaram sho'rva tayyorlashni o'rganamiz. Men yoniga bulg'or palovi tayyorladim. Ta'rifini tomosha qilishingiz uchun videoning pastki qismiga ssilkasini yozib qoldiraman. Avval kerakli mahsulotlarni archib yuvib olinadi. 2 dona kartoshkani 4ga bo'lib olamiz. 1 dona qizil sabzini yumaloq qilib to'g'raymiz. 2 dona yashil bulg'ori qalampirini o'rtacha qalinlikda to'g'raladi. Va 1 dona piyozni ham to'g'rab olamiz. Endi esa 250 gram go'shtni yaxshilab qizdirilgan qozonga solib, suvi qolmaguncha qovurib olamiz. Keyin esa 3 osh qoshiq o'simlik yog'ini quyib qovuramiz. To'g'ralgan piyozni solib qizartirib olamiz. Endi esa yarim osh qoshiq tomat solib, yana ozgina qovuriladi. Keyin to'g'ralgan bulg'ori qalampiri, sabzi va kartoshkani solib ketma-ket qovuramiz. Yetarlicha tuz, tabga ko'ra maydalangan zira va qizil murchni ham solib, bir aralashtirib, maydalangan gulkaramni ham solib, ozgina qovuriladi. Endi esa yetarlicha suv quyib, ustini yopib qaynatamiz. Qaynab chiqqandan keyin yana yarim soatcha pishishiga qarab qaynatib olinadi. Tez tayyor bo'ladigan gulkaram sho'rvamiz hammaga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Yoqimli ishtaha.